Eng chiroyli xotiralar uzoq shaharlarda emas, endi o'zingizga yaqin joyda yaratildi. Kon, Langar, Xong'is, Mindon, Qo'rg'ontepa va barcha yaqin hudud aholisi uchun ajoyib yangilik. Koinot kavsari olamida joylashgan Auro Studio endi sizni eng unutilmas kunlaringiz uchun o'zini zamonaviy foto va video studiyasini taqdim etadi. Marry Me takliflari, tug'ilgan kunlar, yubileylar, oilaviy fotosessiyalar, podkast va intervyular hamda Reels reklama videolar. Bularni barchasi nafis interyer, turli fotozonalar va professional muhitda. Endi chiroyli kontent olish yoki unutilmas bayram tashkil qilish uchun uzoqqa borishingiz shart emas. Har bir burchak suratga tushish uchun yaratilgan. Har bir detal esa sizni eng go'zal xotiralaringizni bezash uchun o'ylangan. Agar siz Kon, Langar, Xong'is, Mindontepa va shunga yaqin hududlarda yashasangiz, sizni Koinot kavsari olami studiyasida kutib qolamiz. Xotiralar o'tib ketadi, surat va videolar esa ularni umr bo'yi saqlab qoladi.